Assalomu alaykum. Efirda tahlilnoma dasturi. Har bir sohadagi raqobat va rivojlanish innovatsiya bo'lgan joyda vujudga keladi. Bu sohadagi o'zgarishlar keng targ'ib qilinmasa, odamlarda ko'nikma paydo bo'lmasa, bugungi davr shiddati fan texnikaning mislsiz yutuqlari bilan hamqadam bo'lish mushkul. Qishloqlarimiz obod bo'lsa, aholi uchun munosib sharoitlar yaratiladi, turmush madaniyati oshadi, lekin o'zlikni ham unutmaslik kerak. Uning bardavomligiga, yoshlarga ta'lim, tarbiya berish, biz kimmiz, biz kimning avlodimiz degan da'vatlarni singdirish orqali erishiladi. Prezidentimizning doimiy diqqat e'tiborida turgan bu kabi masalalarga alohida urg'u qaratayotganimizning boisi shundaki, aynan shu mavzular bugungi dasturimizning mohiyatini belgilaydi. Darvoqa, mamlakatimizda 21-22 may kunlari fuqarolar O'zbekiston Respublikasi prezidenti to'g'risida mavzusida jamoatchilik fikri so'rovi o'tkazildi. Unda ishtirok etgan, e'tibor qiling, 18 yoshdan yuqori respondentlarning mutlaq ko'pchiligi 92.5% davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev tomonidan o'tkazilayotgan siyosat aholining orzu va umidlarini to'la darajada oqladi. 93.9% prezidentimiz rahbarligida mamlakat barcha sohalarda ijobiy natijalarga erishdi deb hisoblaydi. Yakunga yetgan haftada ham mamlakatimiz hayoti siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy voqealarga boy bo'ldi. Soha va tarmoqlar faoliyatini yanada takomillashtirishga qaratilgan farmon va qarorlar qabul qilindi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev 21 may kuni Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin bilan telefon orqali muloqot qildi. Muloqotda O'zbekiston va Rossiya o'rtasida do'stlik, strategik sheriklik va ittifoqchilik munosabatlari jadal rivojlanayotgani va izchil mustahkamlanib borayotgani, shuningdek, o'zaro manfaatli va ko'p qirrali hamkorlikda erishilgan yuqori natijalar chuqur mamnuniyat bilan qayd etildi. Davlat rahbarlari xalqaro siyosatning dolzarb masalalarini ham muhokama qildilar. Mintaqaviy xavfsizlik va barqarorlikni ta'minlash masalalari yuzasidan fikr almashildi. Shu kuni O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev Qozog'iston prezidenti Nursulton Nazarboyev bilan telefon orqali muloqot qildi. Davlat rahbarlari oliy darajadagi muntazam uchrashuvlar va muloqotlar davomida erishilgan kelishuvlarni amalga oshirish doirasida O'zbekiston va Qozog'iston o'rtasidagi ko'p qirrali sheriklikning muhim masalalarini muhokama qildilar. Tomonlar sanoat, energetika, transport sohalarida va iqtisodiyotning boshqa tarmoqlarida istiqbolli qo'shma loyihalarni amalga oshirishdan birdek manfaatdor ekani ta'kidlandi. Shuningdek, xalqaro siyosat va mintaqaviy hamkorlikning dolzarb masalalari yuzasidan fikr almashildi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev 22 may kuni mamlakatimizda rasmiy tashrif bilan bo'lib turgan Rossiya Federatsiyasi mudofaa vaziri Sergey Shoyguni qabul qildi. Suhbatda O'zbekiston va Rossiya o'rtasidagi harbiy va harbiy texnik hamkorlikni, jumladan idoralararo sheriklikni yanada kengaytirish, ikki tomonlama tadbirlar o'tkazish, harbiy kadrlar tayyorlash va boshqa masalalar muhokama qilindi. Xalqaro siyosat va mintaqaviy ahamiyatga molik masalalar yuzasidan fikr almashildi. Mudofaa vaziri davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyevga Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putinning salomi va ezgu tilaklarini yetkazdi. Davlatimiz rahbarining 22 maydagi kapital qurilishda loyiha va qurilish ishlarini amalga oshirish tartibini optimallashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoniga binoan O'zbekiston Respublikasi prezidenti huzuridagi loyiha boshqaruvi milliy agentligi davlat rivojlanish dasturiga kiritilgan loyihalarni foydalanishga tayyor holda topshirish sharti asosida bir martalik ruxsat berishga haqli deb belgilab qo'yildi. Arxitektura va shaharsozlik hujjatlarini ishlab chiqish faoliyatini litsenziyalash agentlik tomonidan amalga oshiriladi. Qurilish loyihalarini ekspertizadan o'tkazish faoliyatini litsenziyalash bekor qilinadi. Agentlik qoshidagi akkreditatsiya markazi qurilish loyihalarini ekspertizadan o'tkazadigan shaxslarni akkreditatsiyalashga mas'ul organ hisoblanadi. O'zbekiston prezidenti 23 may kuni byudjet mablag'laridan foydalanish samaradorligini tubdan oshirish va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish mexanizmlarini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonni imzoladi. Farmon bilan Bosh prokuratura huzuridagi soliq, valyutaga oid jinoyatlarga va jinoiy daromadlarni legallashtirishga qarshi kurashish departamenti, iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti etib qayta tashkil qilindi. Davlatimiz rahbarining 24 maydagi O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universitetini tashkil etish to'g'risidagi farmoniga binoan oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi tizimida faoliyat yurituvchi mazkur oliy dargoh mamlakatimiz jurnalistika va ommaviy axborot vositalari sohasi uchun jurnalist kadrlar, shu jumladan yuqori malakali, bir necha xorijiy tillarni mukammal biladigan xalqaro jurnalistlar hamda ilmiy pedagog kadrlar tayyorlash, ilmiy tadqiqot ishlarini olib borish, respublikada media ta'lim tizimini yaratish, soha xodimlarni qayta tayyorlash va malakasini oshirish, mazkur yo'nalishlarda ilmiy va o'quv metodik materiallarni ishlab chiqish bo'yicha tayanch oliy ta'lim muassasasi hisoblanadi.
Mamlakatimiz prezidentining nizolarning oldini olishga qaratilgan institut sifatida notariat tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorga ko'ra 2019-yil 1-yanvardan boshlab notariatning faol modeli doirasida notariuslar tomonidan bitimlarni tasdiqlashda bir darcha tamoyili bo'yicha amalga oshiriladi. Notariuslarga ma'lumotnomalar taqdim qilish talab etilmaydi. Ko'chmas mulk bilan bog'liq bitimlarni notarial tasdiqlash faqat himoya darajasiga, seriyaga, tartib raqamiga va hududiy kodga ega bo'lgan qat'iy hisobot beriladigan gerbli maxsus blankalarda amalga oshiriladi. Vasiyatnoma va boshqa hujjatlarni imzolash jarayonini video tasvirga yozib olish joriy etiladi. Oddiy arifmetika obod qishloq dasturi doirasida joriy yilda yurtimizda 174 tumanning har birida ikkitadan, ya'ni 368 ta mahalla fuqarolar yig'ini hududlari butunlay yangicha chiroy ochsa, keyingi yilda yana 3 tadan, ya'ni ular soni yana 542 taga ko'payib, umumiy miqdori 910 taga yetadi. Tabiiyki, bu raqamlar miqdori yildan yilga ortib boraveradi. Demak, oradan hech qancha vaqt o'tmay hududlarimiz tanib bo'lmas darajada o'zgarib ketadi. Gap faqat bunyodkorlik ko'lamlarida emas, ular ro'yobi bilan millionlab aholi uchun munosib sharoitlar yaratiladi. Turmush madaniyati yanada yuksaladi. Eng asosiysi, yoshlarni xayrli ishlarga da'vat etish barobarida ular uchun zamonaviy ish o'rinlari vujudga keladi. Obod qishloq dasturi doirasida joriy yilning o'tgan davri mobaynida qanday ishlar amalga oshirildi, hozirgi sharhimizda mazkur jarayonning eng asosiy jihatlari xususida dalil va raqamlarga tayangan holda so'z boradi. Obod qishloq. Bugun respublikamiz bo'yicha boshlangan mazkur dastur doirasidagi ezgu ishlar millionlab yurtdoshlarimiz ko'ngliga ham obodlik olib kirmoqda. Bundan asosiy maqsad odamlarni rozi qilish. Davlatimiz rahbarining obod qishloq dasturi to'g'risidagi farmoni hamda mazkur dasturni 2018-yilda amalga oshirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaroriga asosan, shu yilning 1-apreldan boshlab respublikaning har bir tuman va shaharida avvalo olis va tabiiy iqlim sharoiti og'ir hududlarda 2018-yilda 2-tadan va kelgusi yillarda 3-tadan qishloqda aholining yashash sharoitlarini bosqichma-bosqich tubdan yaxshilash, turmush tarzi va darajasida sezilarli ijobiy o'zgarishlarni ta'minlashga, mazkur qishloqlarning qiyofasini zamonaviylashtirishga va qishloq aholisi uchun ish joylarini yaratishga qaratilgan keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Ma'lumki, xarob va fayzi yo'q joyda yashayotgan aholining kayfiyati ham, kelajakka intilishi ham bo'lmaydi. Shularni inobatga olib, bunday xayrli ishlarga eng avvalo Jizzax viloyatining Do'stlik tumanidagi uy-joylar va infratuzilma obyektlari xarob ahvolga kelib qolgan Manas qishlog'ida poydevor qo'yildi. Natijada atigi 1.5 oyda ushbu qishloq mutlaqo zamonaviy qiyofa kasb etdi. Eng muhimi, qishloq aholisining kayfiyati, turmush darajasi, dunyoqarashi va hayotga munosabati o'zgarib, ularda ertangi kunga mustahkam ishonch paydo bo'ldi. Obod qishloq dasturi bo'yicha boshlangan ishlar nainki manasliklar, balki yurtimizning barcha qishloqlarida yashovchi aholining kayfiyatini ko'tarib, ularni ham bunyodkorlikka chorlamoqda. Yurtimizda ro'y berayotgan yangilanishlarning qudratli to'lqini Mirzacho'l tumanining G'alaba mahalla fuqarolar yig'ini, O'zbekiston qishloq fuqarolari yig'ini hamda Forish tumanining Xonbandi shaharcha fuqarolar yig'ini hayotiga ham yangicha nafas olib kirmoqda. Yana bir jihat, obod qishloq dasturini bajarish uchun zarur bo'ladigan moliyaviy resurslarning 80% davlat byudjeti, davlat korxonalari mablag'lari va ular jalb qiladigan xorijiy kreditlar hisobidan ta'minlanadi. Qolgan 20% tadbirkorlarning o'zlariga tegishli bozor infratuzilmasi obyektlariga sarflanadigan mablag'lari va bank kreditlaridir. Xususan 2018-yilda mamlakatimizning 174 ta tumanidagi 368 ta mahalla fuqarolar yig'ini hududlarini kompleks ravishda yangilash chora-tadbirlari dasturning ustuvor maqsadlari sifatida belgilangan. Dasturga ko'ra 127143 ta uy-joyni ta'mirlash, ularning tomini, tashqi ko'rinishini, yon atrofini obodonlashtirish ishlari alohida o'rin egallagan. Dastur doirasida 1900 km toza ichimlik suvi tarmoqlarini ta'mirlash, sizo suvlar sathini pasaytirish, qishloqlarni tuman markazi bilan bog'laydigan hamda qishloq ichki yo'llari va piyodalar yo'laklarini barpo etish va ta'mirlash uchun jami 2083 km yo'llarni qurish, rekonstruksiya qilish va ta'mirlash, shuningdek, lizing asosida 474 ta zamonaviy avtobus xarid qilinib, qishloq va tuman markazi orasida transport qatnovini yo'lga qo'yish va ushbu yo'nalishlarda 330 ta bekat barpo etish nazarda tutilgan. Xalqaro moliya institutlarining kreditlari hamda korxonalarning o'z mablag'lari hisobidan 2000 km elektr ta'minoti tarmoqlarini yaxshilash, aholini suyultirilgan gaz bilan ta'minlash uchun 44868 ta gaz baloni yetkazib berish hamda aloqa tizimini modernizatsiya qilish ishlari amalga oshirilmoqda.
Xorazm viloyatining Qo'shko'pir tumanidagi Oqtarband, Yangiariq tumanining Gulobod hamda viloyatdagi barcha tumanlarda ikkitadan qishloqlarda olib borilayotgan ishlar bugun bo'y ko'rsatmoqda. Gapning indalosini aytganda, shahar tusini olgan zamonaviy qishloq barpo etishga kirishildi. Asosiysi bundan aholining mamnunligi. Ittifoq mahallasida yangidan tashkil etilgan mana bu tikuvchilik korxonasining ishga tushirilishi natijasida qishloqdagi 100 nafar xotin-qizlar bandligi ta'minlandi. Bunda avvalo nogironligi bo'lgan hamda kam ta'minlangan uchsini yo'qotgan xotin-qizlarni ishga joylash masalasiga e'tibor qaratildi. Shuningdek, mazkur binoda faoliyatni mutlaq yangicha sharoitda boshlagan kutubxona ham qishloq yoshlarining sevimli go'shasiga aylandi desak mubolag'a emas. Oqdarband qishlog'ida 9352 nafar aholi istiqomat qiladi. 1604 ta xonadon mavjud. Tabiiyki, bolalar bog'chasiga talab katta edi. Qishloqdagi 18-son maktabgacha ta'lim muassasasidagi og'ir sharoit esa bolajonlarni barkamol bo'lib voyaga yetishlari uchun yetarli emas edi. Bugun yangicha qiyofa kasb etgan maktabgacha ta'lim muassasasi 130 nafar o'g'il-qizni o'z bag'riga chorladi. Bu yerda ularning sog'lom va barkamol bo'lib kamolga yetishida ahamiyatga ega bo'lgan barcha zarur shart-sharoitlar yaratilgan. Qishloqda non va non mahsulotlari ishlab chiqarish sexi va do'koni faoliyat boshlashi aholiga sifatli, arzon non mahsulotlarini yetkazib berish imkonini yaratdi. Obod qishloq dasturi tufayli Ko'xna, Boqiy va Sharif Buxoro zaminidagi chekka-chekka qishloqlar ham yangi qiyofaga ega. Shu borada viloyatdagi 11 tumanning 22 qishlog'ini zamonaviy va obod maskanlarga aylantirish uchun bosh rejalar ishlab chiqilgan bo'lib, ular asosida 8564 ta uy-joylarda ta'mirlash, 38 km magistral va 89 km ko'cha tarmoqlari, 4 ta skvajina va 2 ta suv minorasi, 10 ta nasos stansiyasi va 8 ta zararsizlantirish inshootlarida qurilish va rekonstruksiya ishlariga kirishilgan. Bu jarayonda 438 km elektr tarmoqlari va 133 dona transformator punktlarini yangidan qurish va modernizatsiya qilish, 43 km gaz tarmoqlarini ta'mirlash va bo'yash ishlari amalga oshiriladi. 192 km yo'llar, 76 ta ijtimoiy soha obyektlari, 438 ta oqova xandaklari ta'mirlansa, 325 ta bozorda qurilish va rekonstruksiya ishlari bajariladi. Dastur doirasida ishlar boshlanishi bilan Bog'i Turkon massivi, Qumrobod mahalla fuqarolar yig'ini, Dilrabo qishlog'ida 1,5 km yo'llarda qurilish ta'mirlash ishlari bajarildi. 14 ta yangi yoritish uskunalari, 56 ta yoritish chiroqlari o'rnatildi. 22-chi umumta'lim maktabining tashqi devor hamda tom qismi, eshik derazalari yangilanmoqda. Istirohat bog'i tartibga keltirildi. Ayniqsa, Bog'i Turkondagi 18-chi maktabgacha ta'lim muassasasining o'tgan 2 oy nari berisida mutlaqo yangilangani alohida e'tirofga loyiq. Romitonning Xosa qishlog'ida ham ishlar avjida. Qishloq ko'chalari kengaytirilib, ta'mirlanmoqda. Elektr tarmoqlaridagi nosozliklar bartaraf qilinmoqda. Kuni kecha tayinli bir xizmat ko'rsatish shoxobchasi bo'lmagan qishloqda qisqa vaqtda qator maishiy xizmat ko'rsatish obyektlari qad rostladi. Birgina joriy yilda dastur doirasida nazarda tutilgan ishlarga barcha manbalar hisobidan 3 trillion 447 milliard so'mdan ziyod mablag'lar ishonchli va muntazam ravishda yo'naltiriladi. Dasturda o'z aksini topgan yo'nalishlarni amalga oshirish yuzasidan tegishli loyiha smeta hujjatlarining me'moriy va texnik yechimlari asosida puxta ishlab chiqilishini ta'minlash maqsadida 190 ga yaqin tajribali va malakali loyiha institutlari jalb qilingan. Dasturni amalga oshirish bilan bog'liq ishlarni oqilona tashkil etish yuzasidan manfaatdor vazirlik va idoralar rahbarlaridan iborat tarkibda doimiy ravishda faoliyat ko'rsatadigan respublika komissiyasi tashkil etilgan. Bugun Qashqadaryo viloyatining mashhur Chiyali hududida obod qishloq dasturi doirasida keng qamrovda qurilish va obodonlashtirish ishlari amalga oshirilayotgani buning yorqin isbotidir. Chiyali Chiroqchi tumanining eng yirik hududlaridan hisoblanadi. Bu yerda 9 ta mahalla, 16 ta qishloq bor. 70 mingga yaqin aholi istiqomat qiladi. Bir necha 10 yillardan buyon qiyofasi, aholi turmush tarzi aytarli darajada o'zgarmagan qishloqlarga obod qishloq dasturi tufayli yangi hayot kirib kelmoqda. Loysuvoq uylar, darvozasiz nochor hovli joylar, nuray deb turgan paxsa devorlar, qishda loy, yozda chang ko'chalar, rejasiz qurilgan imoratlar, yonishidan o'chishi ko'p elektr toki, gaz ta'minotidagi qiyinchiliklar. Bu manzara uzoq tarixni eslatadi go'yo. Bugun
qishloqlar shahar ko'rinishini olayotgan, aholining turmush tarzi tubdan o'zgarayotgan, har jabhada qurilish, obodonlashtirish, yasharish, yangilanish ko'zga tashlanayotgan bir paytda nochor sharoitda kun kechirayotgan odamlarning borligi afsuski haqiqat. Tuman markazidan 47 km, Qarshi shahridan 80 km uzoqlikda joylashgan Chiyali, Uymovut, To'qmor, Zum, G'allakor, Qumdaryo, Suvliq, Annaroz, Chuvulloq qishloqlari aholisi necha yillardan beri ana shunday og'ir sharoitda, muammolar girdobida kun kechirib kelayotgan edi. Mana endi obod qishloq dasturi tufayli ularga yechim topilmoqda. Chiyaliga borganlar yaxshi biladi. Atrofga shom tushishi bilan qishloqlar zulmat og'ushiga cho'kib qolardi. Chunki hududdagi transformator, elektr tarmoqlarida muammolar talaygina. Shu bois dastur doirasida hududdagi 80,4 km elektr tarmoqlari va 172 transformatorlar punktini mukammal ta'mirlash, 278 km elektr tarmoqlarini rekonstruksiya qilish, yangidan 6,6 km elektr tarmoqlarini tortish va 14 transformator punktini qurish belgilab olindi. 2019-2021 yillarda 5 maktabni mukammal ta'mirlash, 5 rekonstruksiya qilish belgilangan. Kasbi Mirishkor, Koson, Dehqonobod, Yakkabog', Nishon tumanlaridagi qishloqlarda ham qurilish va bunyodkorlik ishlari olib borilmoqda. Xalq hasharlari tashkil etilgan. Obod qishloq dasturi doirasida Samarqand viloyatining Uzoq, Jom hamda Girdiqo'rg'on mahallalaridagi 663 xonadonda keng ko'lamli qurilish, obodonlashtirish va ta'mirlash ishlari amalga oshirilmoqda. Ayni paytda qishloq hududidagi 5 kilometrdan ziyod yo'lga asfalt yotqizish uchun asos ishlari bajarildi. Rejadagi 22 kilometr ichki yo'llarning 8 kilometriga tosh shag'al to'kilib, tekislandi. Aholining elektr energiyasi, toza ichimlik suvi va tabiiy gazga bo'lgan ehtiyojini qondirish masalasiga ham alohida e'tibor qaratilgan bo'lib, ayni paytda qishloq hududidagi eski, yaroqsiz simyog'ochlar yangi beton tayanchlarga almashtirilib, yangi tarmoqlar tortilmoqda. Hozirda rejadagi 1260 beton tayanchlaridan 258-tasi o'rnatildi. Ota-bobolarimiz ham azaldan uy qurish, ariq zovurlar qazish, cho'llarni o'zlashtirish, obod maskanlar barpo etishni o'zaro hamjihatlikda maslahatlashgan holda bajarishgan. Bugun esa bu an'analar olis jomda yangicha mazmun bilan yanada yorqinroq namoyon bo'lmoqda. Obod qishloq dasturi doirasida ijtimoiy soha obyektlarida, ya'ni maktab, maktabgacha ta'lim muassasalari, sog'liqni saqlash bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar, infratuzilma inshootlarini ta'mirlash va qayta qurish, aholi bandligini ta'minlash, bunda jamoat ishlariga jalb etish, kvota ish o'rinlari hisobiga hamda yo'llama asosida aholini ish bilan ta'minlash masalalariga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Buyuk mutafakkir Alisher Navoiy bobomiz olam ahlining to'qligi quvonchi avvalo yerga urug' sochib bebaho noz ne'mat yetishtiradigan fidoiy insonlar mehnatidandir deb Mirishkor dehqonlar xizmatiga juda katta baho berganlar. Bugungi kunda yurtimizga avji pishiqchilik pallasi kirib kelyapti. Qulpinayu gilos, piyozu kartoshka, urug'u olma, xullas mavsumga qarab dehqon zahmatining mahsullari nainki o'zimizning balki xorijliklarning ham dasturxonini to'kin qilyapti. 2018 yilda 19,7 million tonna meva sabzavot yetishtirilib, 2 milliard dollarlik mahsulot eksport qilish rejalashtirilgan bo'lsa, 2020 yilga borib ko'rsatkich 25 million tonnaga yetkazilib, 5 milliard dollarlik meva sabzavot xorijga jo'natiladi. Shu o'rinda savol tug'iladi, sohibkorlarimiz bugungi kunda yaratilgan imkoniyatlardan qanday foydalanishyapti? Ular sizga madadkor bo'lamiz deb mahkam bel bog'lagan idoralar xizmatidan qanchalik rozilar u nechog'lik norizo bo'lishyapti? Mahsulotlar narx-navosi, ularni saqlash, qayta ishlash, eksport qilish borasida qanday muammolarga duch kelmoqda? Hamkasbimiz Navro'z Rizayev shu kabi savollar ustida mushohada yuritadi. Dunyoning har bir hududi betakror qiyofaga ega. Biri yashillik va sahrodan, boshqasi muzliklardan iborat. Osiyoning markazida joylashgan O'zbekistonda 4 fasl almashinuvi tugal kechadi. Bu zaminda bog'u dala ham, daryoyi tog' ham, cho'l biyobon ham bor. Uning bag'rida yetishtirilayotgan meva sabzavotlar jahonning 80 dan ziyod importyor davlatida mazza va ta'mi jihatidan mashhurdir. O'zbekistonda ishlab chiqarilgan bugun bu brend jahon bozorlaridan mustahkam o'rin egallamoqda. Osmonida 320 kun quyosh porlab turadigan O'zbekiston chin ma'noda
Qarshidagi bog'i bo'stonga aylandi. Bugun o'lkamiz kengliklarida barpo etilgan mevali bog'larni ko'rib hayratlanasan kishi. O'tgan yilning o'zida 23 million tonnadan ziyod noz-ne'mat yetishtirildi. Mulohazalarimizning bosh mavzusi eksport masalasidagi o'zgarishlardan oldin ayrim raqamlarga to'xtalib o'tamiz. 1991 yil atiga 5.6 million tonna meva-sabzavot yetishtirilgan, 2016 yilda 19.7 millionga yetgan bu raqam 2017 yilda 23 million tonnani ko'rsatdi. Respublikamizda 2016-2021 yillarga mo'ljallangan meva-sabzavotni yetishtirish dasturi ishlab chiqildi. Yaqin 5 yil davomida 285 ming gektar yer paxta va g'alla maydonlari qisqarishi evaziga optimallashtirildi. Natijada qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirish 2020 yilga kelib 25 million tonnani tashkil etishi kutilyapti. 2017 yil avgustidan mahsulotlarimiz xorijga UZ Agro brendi ostida eksport qilinmoqda. Xo'sh, qanday o'zgarishlar bor? Keyli biz mana shu 5 oyda 161 ming tonna 115 million 360 ming dollarga sotgan bo'lsak, bu yilda o'zida mana shu 5 oylik ichida 391 ming tonna 0.23 256 million 729 ming dollar eksport qildik. Bu o'tgan yilga nisbatan 243% tonnada 223% summada chiqyapti. Bu albatta prezidentimiz tomonidan berilgan imkoniyatlardan. Mana 0.50% bor edi avval. Majburiy sotish, keyin bu 25. Hozir 25 ham yo'q. Mana shu berilayotgan imkoniyatlar mana shu narsani beradi. Lekin bu hali oz. Buni yana ham ko'paytirish sharoitlarimiz bor. Buning uchun albatta biz bozorlarni diversifikatsiya qilishimiz kerak. Bizning mahsulot hammasi organik mahsulot. Organik mahsulot bugun jahonda defitsit. Mana shu mahsulotni hamma istayapti. Buni o'rtacha bahosi 5 dollar. A biz o'rtacha bahosi 67 sent sotyapmiz. Tasavvur qilyapsizmi qancha past bo'lyapti? Shuning uchun biz albatta diversifikatsiya qilishimiz kerak. O'zbekiston ekologik toza va sifatli meva-sabzavot mahsulotlari yetkazib berishda ishonchli va uzoq muddatli hamkor sanaladi. Ayni paytda 180 turdagi meva-sabzavotlar sayyoramizning 80 davlati, xususan Rossiya, Xitoy, Koreya, Yaponiya, Yevropa ittifoqi mamlakatlari, Turkiya va boshqa davlatlarga yetkazilmoqda. Quritilgan urik, ya'ni turshak eksport hajmi bo'yicha biz dunyoda 2-chi, urik yetkazib berishda 4-chi, olxo'rida 7-chi, karam 9-chi, mayizda 9-chi va shaftoli hamda uzum eksporti bo'yicha ham oldingi o'rinlarni egallaymiz. Eksportga mo'ljallangan fermer xo'jaliklari va shaxsiy tomorqalarda yetishtirilgan mahsulotlarni qabul qilib, qadoqlab eksport qiluvchi korxonalar soni ham ortib bormoqda. Masalan, Toshkent viloyatining Bo'ka tumanidagi ushbu manzil bunga misol. Yurtdoshlarimiz orasida tadbirkorlik keng quloch yoydi. Ya'ni xalqimiz toshda ham gul undirishga qodir ekanligini bugun isbotlab bermoqda. Siz ko'rib turgan mana shu suratdagi binolar avval mana shunday tashlandi holatda edi. Ya'ni Bo'ka tumanining mazkur hududida joylashgan mashina traktor parki tashlandi holatda va umuman talantaroj qilib ketilgan karvon saroyiga o'xshar edi. Va vaqt kelib bu tadbirkorga nol qiymatda sotildi va tadbirkor ta'mirlash, qurilish ishlarini olib borgandan keyin ikkinchi manzara, ya'ni bu yerda yangi bir ishlab chiqarish korxonasi yuzaga keldi. Ya'ni qishloq xo'jalik mahsulotlari, asosan dukkakli ekinlarni qayta ishlash va ularni saqlash bo'yicha katta hajmdagi loyihalar amalga oshirildi va bugungi kunda bu yerda bir nechta mamlakatlarga eksport qilish salohiyati paydo bo'ldi. Mazkur korxonadagi yuqori texnologiyali uskunalar yiliga 240 ming tonna dukkakli ekin hosilini qayta ishlash, qadoqlab eksportga tayyorlash quvvatiga ega. Qoplangan mahsulotlar arab davlatlari, Iron, Afg'oniston, Qozog'iston va Xitoy kabi ko'plab davlatlarga eksport qilinmoqda. 2017 yilda biz 2 million dollarlik AQSh dollarlik eksport qilganmiz. Bu yil 2018 yilga maqsadimizda 3 million 400 AQSh dollarlik rejamiz bor. Omilkorlik tadbirkorning muvaffaqiyatini ta'minlaydi. Korxonaga tegishli 50 gektardan ziyod maydonda bugun no'xat va loviya parvarishlanmoqda. Demak, daladan to'g'ri qayta ishlashgan. Yuqori Chirchiq tumanidagi mazkur 135 gektarlik intensiv bog'larda ham nok va gilos parvarishlanadi. Bugun ehtiyoj ko'p bo'lgan gilos peshma-pesh pishib xaridorlarni chorlayapti. Eksport amalda. Mana bu dalalarda yetishtirilgan gulkaramlar uzib olinmoqda. Ular ham yaqin kunlarda maxsus qutilarga joylashtirilib, xorijiy davlatga eksport qilinadi. Toshkent viloyatida 2018 yilning yanvar
aprel oylarida 13,5 million dollarlik meva sabzavot eksport qilindi. Hozirda viloyatning 27,5 ming gektar yer maydonidagi hosilli bog'larda turli mevalar hamda 94 ming gektar dalada sabzavot mahsulotlari hosilga kirgan va kirmoqda. Ularning aksariyati eksport bobdir. Tadbirkorlik subyektlariga qishloq xo'jalik mahsulotlarini o'zlari bevosita shartnoma asosida 100% to'lov oldindan to'lov asosida eksport qilishga imkoniyat yaratib berilganligi hozir viloyatimizda eksportyorlar soni ortishiga olib kelmoqda. Noz ne'matlarimizga ta'rif ojiz, shirinligi boshqa o'lkalarda topilmas urik eksportida jahonda 2-chi o'rinda tursa yurtimiz oddiy tuyulgan turp yetishtirishda dunyoda yagona sanaladi. Bunday misollar ko'p. Bugungi kunda respublikamizda fermer xo'jaliklari soni 160 mingtaga yetdi. Ko'rilgan chora-tadbirlar natijasida qishloq xo'jaligidagi biznes loyihalar moliyaviy qo'llab-quvvatlanib, tijorat banklaridan fermerlarga ajratiladigan kreditlar stavkasi 5% dan oshmayapti. Jahon bozorida mahsulotlarimizga bo'lgan talabni oshirish, zamonaviy saqlash xonalari, logistika va xaridorlarga mahsulotlarni yetkazib berish uchun sig'imi 800 ming tonadan ortiq 1300 ta sovutish kamerasi va ombori faoliyat yuritayapti. Joriy yilda 197 ta sovutish xonasi va kameralar qurilib, ularning saqlash quvvatini 100 ming tonnaga yetkazish rejalashtirilgan. Bu rejalar yaxshi, lekin qishloq xo'jalik mahsulotlarini eksport qilishda hali yechimini kutayotgan muammolar, tushunmovchiliklar ko'p. Masalan, albatta tashqi bozorlarni o'rganish kerak. Tashqi bozorda ham xaridor har xil. Albatta bozorda kimdir arzon olaman deydi, kimdir qimmat sotaman deydi. Lekin bozorni o'rganmasdan turib, xaridorni o'rganmasdan turib, bu tashqi bozorda ishlash qiyin. Aniq bilib buni qanchada yetishtiriladi, qanchada saqlanadi, qancha bu turadi, tashqi bozorda narxi qancha, qanchadan bu sotilyapti. Menimcha biz eng katta qilayotgan xatolarimizdan bittasi mana shu biz faqat ulgurji bozorga qilgan ma'lumotimizda. Chakana savdoni o'rganish kerak. Kim u xaridor? Qancha mahsulot yeydi? Qancha daromad topadi? Qanchada qancha yeydi? Qanaqa mahsulot yedi degan savollarni bugun javob bermasak biz mahsulotimizni sota olmaymiz. Uni ehtiyojdan kelib chiqish kerak. Uni albatta ehtiyojidan kelib chiqish kerak. Demak, donakli mevalar va uzum yetishtiruvchi dehqonlar daromadini ko'paytirish orqali sohani rivojlantirish va eksport sifatini oshirishda quyidagi muammolarni ham keltirish mumkin. Donakli mevalar yetishtiruvchi dehqonlarning daromadlari past. Har yil mavsumda donakli mevalar hosilining katta qismi isrof bo'ladi. Eksport bozorida o'zbek mahsulotlarining ijobiy imijini yaratish va eksportdan tushadigan daromadlarni oshirishda marketing usullariga yetarlicha e'tibor berilmaydi. Noz ne'matlarni eksport qilishda yetishtiruvchilarning manfaatlari inobatga olinmoqda. Yaqindagi shovshuvlardan biri Surxondaryo viloyati dalalarida piyoz yetishtirganlar hosilni o'ta arzon sotishga majbur bo'lyaptilar degan xabar tarqaldi. Dehqonning qilgan sarf-xarajatiga kuyib qolmasligining choralari ko'rildi. 1 kilo narxi paykalda 200-300 so'mga tushib qolgan piyozni O'zbek oziq-ovqat holding 1200 so'mdan xarid qildi va muammoni hal etish choralarini ko'rdi. Kerakli maqsad bu dehqonni shu chakana bozorga yetkazish. O'shunda bu daromadni oladi. Xalqimizda halva degan bilan og'iz shishmaydi degan naql bor. Shu bois shiringina meva chevak eksportida ta'm, ma'no va mazmun bo'lishini ta'minlash hamda atrofni, ya'ni importchi iste'molchini didini chuqur o'rganish maqsadga muvofiq. Chunki O'zbekiston mevalari halva-ku u yoqda tursin, boldan ham shirin. Dunyoda esa raqobat rivojlanyapti. Noz ne'matlarga bo'lgan ehtiyoj to'xtamaydi, ortib boraveradi. Shunday ekan, manfaatlar to'qnashuvi ular bilan gorizontal chiziq bo'ylab ergashib yuraveradi. Bunda omilkor odamgina yutib chiqadi xolos. O'zbek oziq-ovqat holding tomonidan endi chetga faqatgina meva sotishning yangi tizimi joriy etilmoqda. Bu mahsulot hajmini oshirmagan holda valyuta tushumini 3 baravarga oshirishga imkon beradi. Masalan, ushbu tashkilot tomonidan 2017 yilda yurtimizdan jami 319.6 ming tonna meva chiqarilgan. Bundan 275.3 million dollar valyuta tushgan. 2018 yilda kutilayotgan natija quyidagicha: jami 350 ming tonna meva eksport qilish, valyuta tushumini 575 million dollarga yetkazish, bu bilan qo'shimcha 300 million qattiq valyutada moddiy manfaat ko'rish. Shunday qilib, yaxshi niyatlar oldinda mamlakatimizda joriy yilda 2 milliard dollarlik meva sabzavot eksport qilish rejalashtirilgan. Buning uchun zamin yaratilgan va yaratilmoqda. Gap endi dubbini olib qo'yib, 7 o'lchab 1 kesish tamoyilida ish yuritishga bog'liq. Bu pravart natijada dasturda ko'zda tutilgan ko'rsatkich O'zbekiston meva sabzavoti eksportini 2020 yilda 5 milliard dollargacha yetkazishdik, ezgu maqsadlarning ro'yobini ta'minlashga keng yo'l ochadi.
Maktablarda o'quv yili yakuniga yetib, yozgi ta'til boshlandi. Shu munosabat bilan tashkil etilgan tadbirlar bugungi kun mohiyatiga mos mazmunda o'tdi. Eng muhimi yakuniga yetgan o'quv yilidan o'quvchilar va pedagoglar, ota-onalar va keng jamoatchilik mamnun. Chunki 9 yil mobaynida bir sinfda o'qib, shaxs va jamoa bo'lib shakllangan bolalar endilikda o'zlari o'rgangan muhitda o'qishni davom ettirishyapti. Bu zabatri yoshlarning ruhiyatiga, davomatiga, natijada ta'lim tarbiyasiga ijobiy ta'sir ko'rsatmoqda. Mamlakatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyev o'tgan yilning 15-iyunida poytaxtimizning Uchtepa tumanidagi 78-umumta'lim maktabi faoliyati bilan tanishish chog'ida xuddi shu masalalar bo'yicha o'z fikrlarini bildirar ekan, ta'lim jarayonining uzluksizligini ta'minlash, o'quv dasturlarini takomillashtirish zarurligiga ham e'tiborni qaratgan edi. Xabaringiz bor, o'tgan yil iyun oyida 9-sinfdan keyingi ta'lim to'g'risida keng jamoatchilikning fikri o'rganildi. Bitiruvchilar va ota-onalar o'rtasida so'rovlar o'tkazildi. Uning yakunlariga ko'ra, umumta'lim maktablarining 467 ming nafar 9-sinf bitiruvchisining ko'pchiligi o'qishni davom ettirish niyatida ekanligi aniq bo'lgan. Shu asosda yurtimizdagi umumta'lim maktablarida, umumta'lim muassasalarida 11 yillik umumiy o'rta ta'lim tizimini joriy etishga kirishildi. Oradan 1 yil vaqt o'tdi hisob. Bu vaqt mobaynida umumta'lim maktablarida nimalar o'zgardi? Qanday masalalarni yanada takomillashtirish, qanday muammolarni hal etish, qanday rejalar ustida ishlash zarur bo'ladi. Ayni paytda ta'lim tizimida 14828 ta muassasa mavjud. Shundan 9680 tasi umumta'lim maktabi, 4916 tasi maktabgacha ta'lim muassasasi, 211 ta barkama avlod bolalar markazi, 21 ta pedagogika va malaka oshirish institutlari bo'lib, 5 million o'quvchiga 400 mingdan ortiq pedagog ta'lim tarbiya berib keladi. Uchtepa tumanidagi 78-inchi maktab ana shunday o'quv dargohlaridan biri. Uning binosi yarim asr avval qurilgan, qayta ta'mirlash, moddiy texnik bazasini mustahkamlashga muhtoj edi. Mamlakatimiz prezidentining tashrifidan keyin maktabning me'moriy qiyofasida ham o'quv faoliyatining mazmun mohiyatida ham katta o'zgarishlar yuz berdi. Chunki qisqa fursatda o'quv dargohi rejaga binoan tubdan ta'mirlandi. 11 yillik ta'limga o'tildi. O'tgan yili bitiruvchilar va ota-onalar o'rtasida o'tkazilgan so'rov natijalariga ko'ra 9-sinf o'quvchilarining ko'pchiligi o'z maktablarida o'qishni davom ettirish istagini bildirishdi. Maktabimizda 3ta 10-sinf tashkil qilindi. Bittasi rus va qolgan 2tasi o'zbek sinflar. Mana 10-sinf, 11-sinf ochganimizga ota-onalarimiz ham juda ham xursand. Kollejda biroz qiyinchilik tug'dirgan, ba'zilari transportda borishga to'g'ri kelgan. Mana maktab yaqin, hammasi o'sha mavzimizdagi o'quvchilar. Keyin kelinmagan o'quvchilar albatta o'qituvchilar nazoratida har doim. Kelinmadimi, o'qituvchilar birdan ota-onasiga telefon qilib, kelish kelmaganligi sababligi aniqlanib, ota-onalarga yetkazilyapti. O'shaning uchun ham ota-onalarimiz bizdan xotirjam. Ma'lumki, 10-11 sinf o'quvchilarining ta'lim olishi bilan birga ularga kasb-hunar o'rgatish, yoshlarning qiziqish va qobiliyatini nazarda tutgan holda kelajakda ularning ta'limni davom ettirishi yoki egallagan kasbi bo'yicha mehnat faoliyati bilan shug'ullanishlari uchun sharoit yaratishga alohida e'tibor qaratilyapti. Vazirlar Mahkamasining 2017 yil 24 oktyabrdagi umumiy o'rta ta'lim muassasalarining 10-11 sinflari o'quvchilariga kasbiy ta'lim berishga ixtisoslashgan o'quv ishlab chiqarish majmualarini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorida bu boradagi ishlarning asosiy vazifalari belgilab berilgan edi. Mazkur hujjat asosida 78-inchi maktabning 10-sinf o'quvchilari ham maktabda 5 kun o'qib, 6-chi kunni Uchtepa milliy hunarmandchilik kasb-hunar kollejida tashkil etilgan o'quv kasb-hunar majmuasida o'tkazishadi. Bu yerda ular zargarlik, tikuvchilik, hisobchilik va oshpazlik yo'nalishlari bo'yicha kasbiy ko'nikma hosil qilishyapti. Mana hozir biz kumushdan uzuk yasash jarayonidamiz. Mana hozir deyarli tayyor uzugimiz. Hozir faqat igolish jarayoni qoldi. Kasb o'rganish albatta ilmli hunari bo'lgan odam hech qachon kam bo'lmaydi va shu yo'nalishda zargarlik ham juda ham bizni qiziqib bu narsaga topshirdik. Yozgi ta'tilda o'zimni bo'sh vaqtim shu zargarlikka ham bag'ishlamoqchiman va kelasi yilga mavsum, ya'ni o'qish yilida undan ham ko'proq malaka bilan o'qishga qadam bosmoqchiman. O'sha shu yo'nalish, zargarlik yo'nalishi. Bizlar bir yil davomida ko'p narsalar o'rgandik. Boshdan boshlaydigan bo'lsa, mana koftalarni adibli, yoqala tikishni o'rgandik. Mana yengil tikishni o'rgandik koftalarga. Mana yaqinda podiumimiz bo'lib o'tdi. Biz o'zimiz tikkan kiyimlarni olib chiqdik. Ham darslarni qayplamamiz, ham hunar o'rganganmiz. 50 ta yo'nalishdagi o'sha hunarlardan mana shu 4 ta yo'nalishini o'quvchilarning xohishiga qarab tanlab olingan. 79 nafar o'quvchilarimizdan 21 nafari buxgalteriya yo'nalishida, 7 nafari tikuvchilik yo'nalishida, 16 nafari zargarlik, 35 nafarlari oshpazlik yo'nalishida hozirgi kunda tahsil olishdi. O'quvchilar ham amaliy ham nazariy ta'lim olishdi.
Qayd etish joiz, ushbu kollejda tashkil etilgan o'quv ishlab chiqarish majmuasiga tumanning 11 maktabidan 681 nafar o'quvchiga kasbiy saboq beriladi. Respublika bo'yicha 484 ta maktab va 1046 ta kasblar kollejida ana shunday majmualar tashkil etilib, ularda 50 dan ziyod kasb o'rgatilishi yo'lga qo'yilgan. 2017 yil 8-avgustda davlatimiz rahbarining harakatlar strategiyasida belgilangan vazifalar asosida Xalq ta'limi vazirligi faoliyatini takomillashtirish to'g'risidagi qarori qabul qilindi. 2018 yil 25-yanvardagi umumiy o'rta maxsus va kasblar ta'limi tizimini tubdan takomillashtirish chora tadbirlari to'g'risidagi farmoniga muvofiq 2018-2019 o'quv yilidan boshlab majburiy umumiy o'rta ta'lim uzluksiz 11 yillik ta'lim negizida amalga oshirilishi belgilab qo'yildi. Mazkur hujjatlar asosida tizimda 2017-2018 o'quv yilida 12 ta umumta'lim fani bo'yicha o'quv rejalari qaytadan ishlab chiqildi. 10 sinf o'quvchilari uchun 7 ta tilda 18 nomda darsliklar yaratilib, 9 milliondan ortiqroq nusxada chop etildi va joylarga yetkazildi. Umuman olganda o'quv yili davomida 11 sinf o'quvchilari uchun 20 nomdagi 9.7 million nusxadagi darsliklarni chop etish ishlari boshlab yuborildi. 294 ming nafar o'quvchi 10 sinfni tugallab 11 sinfga o'tdi. Oliy ta'lim muassasalarini bitirgan 9.5 mingdan ortiq yosh mutaxassislar hamda akademik litsey va kasb hunar kollejlarida faoliyat yuritgan 12 mingdan ortiq o'qituvchilarni jalb etish orqali ham biz pedagoglarga bo'lgan ehtiyojni qopladik. Prezidentimizning hududlarga tashriflar davomida bergan topshiriqlari jarayonida qator ixtisoslashgan maktablar faoliyati yo'lga qo'yildi. Xususan Nukus shahrida Ibrohim Yusuf nomida, Qarshi shahrida Abdulla Aripov, Andijonda Muhammad Yusuf, Jizzax shahrida Hamid Olimjon va Zulfiya nomidagi ixtisoslashgan maktablar faoliyati yo'lga qo'yildi. Bu jarayonlar kelgusi o'quv yilida ham davom ettiriladi. Marg'ilon shahrida Erkin Vohidov nomidagi ixtisoslashgan maktab faoliyati yuritiladi. Shuningdek, Mirzo Ulug'bek nomida fizika va astronomiya fanlariga ixtisoslashgan maktab-internati faoliyati ham kelgusi yilda yo'lga qo'yiladi. Bola tarbiyasida oila institutining rolini oshirish, ota-onalarga farzandlari tarbiyasi bilan shug'ullanishlari va muloqot qilishlari uchun keng imkoniyat yaratish maqsadida joriy yilning 1-martidan boshlab respublikadagi barcha umumta'lim maktablarining 1-sinf o'quvchilari haftasiga 5 kunlik o'qish tizimiga o'tkazildi. Yangi o'quv yilidan 2-4 sinflari ham 5 kunlik o'qish tizimiga o'tadi. Maktablarni zamonaviy asosda qayta qurish va ularni bugungi kun talablari asosida jihozlash masalalari ham diqqat markazida turibdi. 2018 yil investitsiya dasturiga muvofiq 335 ta maktabda qurilish, ta'mirlash ishlari olib borildi. 930 ta umum ta'lim maktabi, mebel, o'quv laboratoriya, asbob-uskunalari, kompyuter texnikalari va sport anjomlari bilan jihozlandi. Tizimni rivojlantirish maqsadida 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasida belgilangan vazifalardan kelib chiqib, O'zbekiston Respublikasi xalq ta'limini 2029 yilgacha rivojlantirish konsepsiyasi ishlab chiqildi. Mazkur konsepsiyada mamlakat taraqqiyotini harakatga keltiruvchi asosiy omil sifatida har bir o'quvchining sifatli ta'lim olishini ta'minlash ustuvor vazifa sifatida belgilangan. Bu maqsadga erishish yangi o'quv yilining bosh vazifasi hisoblanadi. Oldimizda turgan eng muhim vazifalar haqida to'xtaladigan bo'lsak, yangi tahrirda qabul qilingan davlat ta'lim standartlari asosida kompetensiya yondashuviga asoslangan o'quv dasturlari yaratildiki, aynan mana shu yangi o'quv yili arafasida biz 11 sinflarda nashr etiladigan darsliklar va kelgusi yilda yangi nashr darsliklariga shu narsa singdirib boriladi. Bundan tashqari, ota-onalarimizga tanlash ixtiyori bilan birgalikda respublika bo'yicha umumiy ta'lim maktablarida o'quvchi formasi joriy etiladi. Shuningdek, 59 mingdan ortiq tizimda o'rta maxsus ma'lumotli pedagoglarni oliy ma'lumotli qilish maqsadida respublikamizdagi 15 ta oliy ta'lim muassasalarida maxsus sirtqi bo'limlarda ularni o'qitish rejalashtirilgan va bundan tashqari olis va tog'li hududlarda pedagoglarga bo'lgan ehtiyojni qoplash maqsadida 3300 dan ortiq pedagoglarni maqsadli qabul asosida pedagoglarga bo'lgan ehtiyojni qoplash jarayonlari qo'yilgan. Eng muhim vazifalardan biri ta'limda ta'lim berish sifatini xalqaro tajribalarni o'rgangan holda biz o'quv dasturlariga, o'quv rejalariga o'zgartirish kiritish loyihalari ishlab chiqilmoqda. Bu narsalar hammasi beraber natijada ta'lim sifatini oshirishga, respublikamizning umumiy ta'lim maktablarida o'quvchilarimiz hech kimdan kam bo'lmagan holda zamonaviy bilimlar egallashga xizmat qiladi va pedagoglarimizni o'zini fanini mukammal o'rgatish orqali o'quvchilarni dars jarayoniga qiziqishlariga alohida e'tibor qaratiladi. Kelajak bugundan boshlanadi. O'quv yili tantanavor tadbirlarsiz, bugungi kun ruhiga mos, qadrdon maktabimiz bag'rida o'qib o'rganish, doimo izlanish, yangilikka, taraqqiyot cho'qqilarini egallashga intilib yashaymiz shiori ostida o'tkazilganligi ham istiqboldagi vazifalar mazmun mohiyatini belgilab turibdi.
Amerika Qo'shma Shtatlarining nufuzli The National Interest jurnalida chop etilgan taniqli tahlilchi Amerika tashqi siyosat bo'yicha kengashi vitse-prezidenti Ilon Bermanning maqolasida Shavkat Mirziyoyev boshligida mamlakat eski siyosiy trayektoriyadan uzoqlashib, mutlaqo yangi jarayonni boshdan kechirmoqda. Xususan, iqtisodiy sohada respublika xorijiy sarmoyalarni jalb qilish uchun qator muhim qarorlarni qabul qildi. Ular orasida xorijiy valyuta harakati ustidan nazoratni yengillashtirish alohida o'rin tutdi. Natijada qisqa muddatda ichki hamda tashqi savdo hajmi ortdi. O'zbek ishbilarmonlari va kompaniyalari milliardlab dollarlik shartnoma hamda bitimlarni imzoladilar, deb yozadi. Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlarni, iqtisodiy hamkorlik jarayonlarini qo'llab-quvvatlashga doir ana shunday fikr munosabatlari navbatdagi sharhimizdan o'rin olgan. O'zbekiston Respublikasi prezidentining Amerika Qo'shma Shtatlariga qilgan birinchi rasmiy tashrifi dunyo miqyosida yuksak darajada e'tirof etilmoqda. Oliy darajadagi tashrifni germaniyalik ishbilarmonlar doirasi vakillari ham xolisona sharhlamoqda. Bonn shahridagi Germaniya-O'zbekiston do'stlik jamiyati raisi Colin Durkop quyidagicha qayd etadi. Ishonch bilan aytamanki, Shavkat Mirziyoyevning rasmiy tashrif bilan Washingtonda bo'lishi uning tashqi siyosatdagi yutug'idir. O'zbekiston prezidentining Oq uyda yuksak ehtirom bilan qabul qilinishi xalqaro miqyosdagi jamoatchilikda katta qiziqish uyg'otdi. Bu tashqi siyosatda Shavkat Mirziyoyevning yuksak obro' e'tiboridan dalolat beradi. Qolaversa, oliy maqomdagi tashrif va uchrashuvlar O'zbekistonda qator investitsiyaviy hamda infratuzilma sohasidagi loyihalarni ishchilik bilan hayotga tatbiq etilishini kafolatlaydi. Amerika va O'zbekiston davlatlari o'rtasidagi o'zaro samimiy munosabatlar G'arbning ko'plab tadbirkorlari va sarmoyadorlari uchun ham barqarorlik muhitini yaratuvchi asosiy omil sanalishi bilan ahamiyatlidir. Qozog'istondagi jamoatchilik muammolarini tahlil qilish markazi direktori Mir Uyirt Mahmudova o'z xulosalarini bayon etadi. Jumladan, O'zbekiston prezidenti qo'shni davlatlar bilan hamkorlikni mustahkamlashga faollik bilan kirishdi. Tashqi dunyo bilan aloqalar kengaydi. Mamlakatda islohotlar jadallik bilan olib borilayotgani, xorijiy aloqalar qo'shni davlatlar bilan hamkorlikda yo'lga qo'yilgani e'tiborga molik. Biz geosiyosiy nuqtai nazardan eng muhim mintaqada joylashganmiz. Markaziy Osiyo hamkorligi Yaponiya, Xitoy, Amerika Qo'shma Shtatlarini ham qiziqtirmoqda. Biz barcha imkoniyat va salohiyatlarimizni ishga solsak, tashqi dunyo bilan hamjihatlikda hamkorlik qilsak, Markaziy Osiyo davlatlarining mavqei yanada ortib boraveradi, deydi Mir Uyirt Mahmudova. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning qo'shni davlatlar bilan chegaraviy masalalarni yo'lga qo'yish, ayniqsa Afg'oniston muammosini kompleks hal etish bo'yicha sa'y-harakatlari va tashabbuslari e'tiborga molik. Pokiston Afg'onistondagi qurolli mojarolarning salbiy oqibatlaridan aziyat chekmoqda. Mazkur mamlakat bilan chegaraviy hududlardagi ko'plab muammolar hal etilmay kelinyapti. Shu bois ham Islomobod qo'shni mamlakatlar bilan munosabatlardagi dolzarb masalalarni hal etishda O'zbekiston tajribasini o'rganish va joriy etish manfaatdordir, deb yozadi pokistonlik diplomat Asad Durrani. Qishloq xo'jaligi sohasidagi loyihalar Niderlandiya banklarini ham qiziqtirmoqda. Binobarin, Niderlandiya taraqqiyot banki bo'limi direktori Gaborining qayd etishicha, Niderlandiya taraqqiyot banki rahbariyati O'zbekistonda qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish, ya'ni yerlarni ekishga tayyorlashdan tortib, hosilni xaridorlarga yetkazib berishgacha bo'lgan jarayonda ishtirok etishga qiziqish bildirmoqda. Bank ayniqsa issiqxonalar qurish, meva va sabzavotlarni yetishtirish va qayta ishlash, ularni eksport qilish miqdorini oshirishga alohida e'tibor qaratadi. Bankimiz bu boradagi loyihalarni amalga oshirish uchun 10 million dollardan ortiq miqdorda mablag' yo'naltirishni ko'zlamoqda, deydi Gabori. Hindiston oliy ta'lim muassasalarining O'zbekiston bilan hamkorligi mustahkamlanmoqda. Jumladan, Dehli texnologiyalar universiteti O'zbekiston ta'lim tizimida faoliyat yuritayotgan o'qituvchilar va talabalar o'rtasidagi innovatsion, muhandislik texnika, axborot texnologiyalari yo'nalishlarida tajribalar almashuvini yangi bosqichga ko'tarish borasida hamkorlikka tayyor. Shuningdek, trening markazlarida o'zbekistonlik o'qituvchilarni jalb etgan holda maxsus kurslar tashkil etishga kelishib oldik. Bundan tashqari, universitetimiz O'zbekiston Respublikasi prezidenti huzuridagi Davlat boshqaruvi akademiyasi tinglovchilariga axborot texnologiyalari yo'nalishlarida o'qitish bo'yicha ham hamkorlikni yo'lga qo'yadi, deb yozadi Dehli texnologiya universiteti vitse-kansleri Yodjish Singh.
E'tibor qilgan bo'lsangiz, har gal dasturimiz yakunida xayrli xabarlar bilan uchrashni niyat qilib qolamiz. Ana shunday daraklardan biri Shanxaydan keldi. Bu yerda 2017-yil yakunlari bo'yicha turistik soha rivojidagi eng yaxshi yutuqlar uchun mashhur Travel and Leisure jurnalining 16-chi mukofotlash marosimi Travel and Leisure Industry Awards bo'lib o'tdi. Tanlov yakunlariga ko'ra turistik sayohatlarni tashkillashtirish uchun eng jozibador yo'nalishlar reytingida O'zbekiston, Канада, Франция, Америка Қўшма Штатлари, Буйук Британия, Финляндия, Мальдив ороллари билан бир энг юқори қатордан жой олган бўлса, туризм учун энг яхши жой номинациясида мамлакатимиз ва Америка Қўшма Штатлари ғолиб деб топилди. Умид қиламизки, кейинги таҳлилномада ҳам ана шундай хушхабарлар билан учрашамиз. Эътиборингиз учун раҳмат, саломат бўлинг.